Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, hurmatli press-klub ishtirokchilari. Assalomu alaykum. Bugun mamlakatning kelajagi uchun javobgarlikni o'z zimmasiga oladigan, maqsadga intiluvchan va serg'ayrat yoshlarni tarbiyalash mamlakatni barqaror rivojlanishning eng muhim shartlaridan biridir. Sezgan bo'lsangiz, bugun yoshlar, ularning muammolari va tadbirkorlik borasidagi imkoniyatlari to'g'risida gaplashamiz. Juda ham to'g'ri aytdingiz, yoshlar porloq kelajak bunyodkoridir. Shunga qaramasdan joylarda yoshlarning tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilishga va shu asosda yoshlarni bandligiga ta'minlashga to'sqinlik qilayotgan tizimli muammolar haligacha mavjud. Ba'zi hududlarda maqsadli dasturlar to'liq amalga oshirilmayapti. Zarur infratuzilma yaratilmagan. Bu esa yangi ish o'rinlari ochishning eng muhim shartlaridan biridir. Agar ruxsatingiz bilan bu boradagi statistikaga to'xtalib o'tsam, joriy yilning o'tgan davrida sodir etilgan 17,5 ming jinoyatning qariyb 31% yoshlar hisobiga to'g'ri keladi. Mamlakat bo'yicha jinoyat sodir etgan 22 ming shaxsning 11 ming nafarini yoshlar tashkil etib, bu ko'rsatkich Andijon, Buxoro, Samarqand, Farg'ona viloyatlarida hamda Toshkent shahrida ayniqsa yuqori darajada. Qashqadaryo viloyatida jinoyat sodir etgan yoshlarning 70%ini hech qayerda o'qimaydigan va hech qayerda ishlamaydiganlar tashkil etadi. Bu ko'rsatkich Andijon viloyatida 57, Surxondaryo viloyatida 43, Jizzax viloyatida esa 42%ga teng. 1700 dan ziyod mehnat yarmarkasi o'tkazilganiga qaramay, ularda ishtirok etgan yoshlarning atigi 5%gina ishga joylashtirilgan. So'nggi bir yilda esa 509 ming nafar yoshlar uzoq muddatga chet ellarga chiqib ketgan. Mana shu muammolarni inobatga olgan holda 27 iyun kuni davlatimiz rahbari muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan Yoshlar kelajagimiz davlat dasturi to'g'risidagi farmonni imzoladilar. Xalqaro press-klubning Yoshlar press-klubi bilan hamkorlikda o'tkazilayotgan bugungi sessiyasi ushbu muhim farmonning sharhiga bag'ishlanadi. Ruxsatingiz bilan bugungi sessiyamiz spikerlarini tanishtirib o'tsam, Bahrombekov Bunyodbek Bahrom o'g'li, O'zbekiston yoshlar ittifoqi raisining birinchi o'rinbosari, Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi ijrochi direktori. Adham Ilhamovich Ikramov, O'zbekiston savdo-sanoat palatasi raisi. Komiljon Shohdorovich Ahmedov, Markaziy bank boshqarma boshlig'i. Umurbek Muhammadovich Madrahimov, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi boshqarma boshlig'i hamda Hikmat Abdurahmonovich Abdurahmonov, Xalqaro biznes va texnologiyalar assotsiatsiyasi raisi, Toshkent shahar hokimligi jamoatchilik kengashi raisi. Hurmatli spikerlar, sessiyamizga xush kelibsiz. Agar ruxsat bersanglar, sessiyamizdan avval Bosh prokuratura huzuridagi multimedia markazi tomonidan ishlab chiqilgan videorolik e'tiboringizni qaratsak va suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Avval g'ishtin qiyshiq qo'yarkan me'mor, yulduzga yetsa ham qiyshiqdir devor. Ulug' allomalarimizdan biri tomonidan necha asr burun aytilgan ushbu misralar mag'zini chaqish uchun chuqur mushohada kerak emas. Inchunun gap faqat mag'zini chaqishda emas, uning zamiridagi haqiqatga rioya etishda. Yoshlik ham inson hayotining poydevori. Uning mustahkamligi, to'g'ri qo'yilganligi hayot yo'li va umr mazmunini belgilaydi. Uni to'g'ri qo'yilishi oz emas, ko'p emas, butun boshli mamlakat kelajagini ifodalaydi. Yoshlar aso to'lqinidek gap. Uni to'g'ri o'zanga boshqarish kerak. Bekor qolsa, ish topolmasa, har ko'chada tentirasa, hamma balo shundan chiqadi. Prezident tomonidan imzolangan bugungi farmon shunchaki hujjat emas, balki yurtimiz ertasi deya ta'riflashni xush ko'radiganimiz yoshlarning qiziqish va intilishlarini mujassam qilib, ularni faqat quruq gap bilan, og'izda emas, balki moddiy tomondan qo'llashga qaratilgan, boshini qovushtiradigan, ish bilan andarmon qiladigan chora-tadbirlar jam bo'lgan farmondir. Uning kirish qismida haqli ravishda qayd etilganidek, hududlardagi kattakonlar yillar davomida yoshlarga munosabat degan jarayonga, yumshoqroq aytganda, panja orasidan bepisand qarashdi. Xuddiki, o'sha yoshlar kattarib, qoqilmay suqilmay bugungi murakkab zamonda o'z yo'lini topib ketaveradiganday. Yoshlarimizdan ham o'tgan joyi bordirki, ba'daz ular ham ishdan ko'ra jag'iga zo'r berib, biz yoshlar undoqmiz, mundoqmiz qabiladagi hayqiriqdan nariga o'tisha olmadi. Oldindan aytish kerak, bugungi farmonni gapdan amaliy ishga o'tish jarayonining muhim odimi, dasturil amali deya qo'rqmasdan bemalol aytsa bo'ladi. Agar mamlakatimiz aholi sonining 60% dan ortig'ini yoshlar tashkil etishini inobatga olsak, ya'ni
15 million ortiq yoshlar tashkil etadigan bo'lsa, 105 ming ortiq yosh tadbirkorlar faoliyat yuritmoqda. Bu albatta statistik nuqtai nazardan juda ham kam ko'rsatkich deb aytishimiz mumkin. Mazkur farmon aynan yosh tadbirkorlarni qiynayotgan muammolarning yechimini o'zida aks ettiradi. Endi hujjatning muhim jihatlarini birma-bir sanasak. Avvalo unda davlat dasturi amalda joriy etilishi bilan bir vaqtning o'zida O'zbekiston yoshlar ittifoqi huzurida Yoshlar kelajagimiz fondi hamda uning viloyat va tumanlardagi bo'linmalari tashkil etiladi. Farmonda fond mablag'larini qayerga va qanday maqsadlarga yo'naltirilishi ham mirdan sirigacha har bir viloyatning har bir tumaniga qay miqdorda ajratilishi tiyinma-tiyin ko'rsatib berilgan. Demak, bu mablag'lar yoshlarning biznes tashabbuslari, startaplar, g'oyalar va loyihalari uchun tijorat banklari orqali 7% imtiyozli kreditlar va mol-mulklarni lizing asosida taqdim etish. Davlat dasturi ijrosi bo'yicha olinadigan kreditlar uchun garov va kafillik tariqasida ishtirok etish. Tadbirkorlik loyihalarida 3 yilgacha bo'lgan muddatda umumiy qiymati 50%gacha bo'lgan miqdorda fond ulushi hisobidan ishtirok etish orqali yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash. Sohada malaka hosil qilgan, lekin mablag'i va ishi bo'lmagan yoshlarga 20 donagacha parranda va quyon, 5 bosh qo'y, echki yoki 2 bosh qoramol sotib olishga, keyinchalik pulning faqat o'zini qaytarish sharti bilan mablag' ajratish kabi maqsadlarga sarflanadi. Tadbirkorlar muammolarini o'rganishdi. Aynan asosan ularda biznes boshlashlarida bank krediti uchun kafillik yoki bo'lmasam garov bilan ta'minlanganlik muammolari ko'plab uchraymoqda va ko'plab yoshlarimiz tomonidan aynan shu muammolar ta'kidlanganligi inobatga olib, ushbu farmonda fond garov bilan ta'minlanmagan va biznesini boshlash uchun qiynalayotgan yoshlarimizga, demak, endilikda bank kreditlarini olish uchun 50%gacha bo'lgan miqdorda ushbu fond kafilligini berish nazarda tutilgan. Coworking markazlarini tashkil etish orqali ularni o'qitish yoki bo'lmasam o'sha jamiyatdagi xususiy sektor vakillari bilan to'g'ridan-to'g'ri ularni ochiq muloqotlarini tashkil etish nazarda tutilgan. Shu o'rinda farmonda belgilangan fondning bevosita ishtiroki bo'ladigan yana bir sa'y harakat haqida. Bu ham bo'lsa, har bir viloyat tumanlarida tashkil etiladigan yoshlar mehnat guzarlaridir. Ular bandligini tayini bo'lmagan yoshlarni ishga joylashtirish, daromad manbayiga ega bo'lishda ko'mak berish, ularni kichik biznes va xususiy tadbirkorlikka oldin o'rgatib, keyin jalb etish maqsadida joriy etiladigan bu maskanlarda har bir mahalladagi mehnat bozori talablari, aholi ehtiyojlari va hududning ixtisoslashuvidan kelib chiqib barpo etiladi. Shu o'rinda qayd etish lozimki, ushbu mehnat guzarlari farmon e'lon qilinishidan oldinroq tajriba tariqasida Toshkent viloyatining Quyi Chirchiq hamda poytaxtning Chilonzor tumanlarida joriy etilgan edi. Bunday guzarlardan 37 mahallamiz har birida tashkil qilish rejalashtirilgan. Yoshlar guzari mana shu tadbirkor ishbilarmon yoshlarimiz tomonidan chiroyli guzar tashkil qilib, bu guzarda yoshlarimizga xizmat ko'rsatish sohalari, sartaroshlik, savdo shoxobchalari tashkil qilinadi. Bundan maqsad yoshlarimiz ish bilan ta'minlash va tumanimizdagi yoshlarga xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish maqsadida qilinyapti. Bir so'z bilan aytganda, dastur ijrosi bo'yicha O'zbekistonda jahonning hech bir yerida o'xshashi bo'lmagan yoshlar mehnat guzarlari tashkil qilinadi. Tumanlarda barcha zamonaviy shart-sharoit va qulayliklarga ega coworking markazlari quriladi. Uni sodda qilib, bilmasa o'rgatadigan, bilsa ko'mak beradigan umum foydalanuvdagi ofis deyish ham mumkin. Fond tomonidan sarflanadigan mablag'lar tiyin-tiyinigacha viloyatlar, hatto tumanlar kesimida taqsimlangan va ular maqsadli ravishda banklar tomonidan kredit tarzida sarflanadi. Tijorat banklari tomonidan kreditlar yoshlarning biznes tashabbuslarini, biznes g'oyalarini, startaplarni moliyalashtirish maqsadida 5 yil muddatga 6 oylik imtiyozli davr bilan 7% ustama foiz undirish orqali ajratiladi. Bunda tijorat banklari tomonidan yoshlarning biznes g'oyalari bo'yicha hujjatlar 3 ish kundan ortmagan muddatda ko'rib chiqiladi. Boshqa tadbirkorlarga o'sha bozor foizlaridan kelib chiqib, banklar jalb qilgan resursidan kelib chiqib foizlarni o'rnatadi. Bu hozir o'rtacha, masalan, bozorda 18% atrofida o'rtacha foiz stavkalari. Lekin yoshlarga o'sha davlat ko'magi bilan 7%dan kredit ajratish masalasi ko'rilgan. Kreditlarni uzoq muddatga berilganligi hamda foizi pastligi, shuningdek o'sha kreditning asosiy qarzi qaytarishga 12 oygacha muddatga imtiyoz berish nazarda tutilgan. Bu yoshlar uchun albatta juda katta imkoniyat, ularni o'sha ortiqcha xarajatlardan tejashiga imkoniyat yaratadi.
Farmonda shuningdek fond kuzatuv kengashi a'zolari kimlardan iborat bo'lishi, hududlarda davlat xususiy sherikligi asosida barpo qilinadigan coworking markazlari tashkil etilishining shart-sharoitlari ham o'z ifodasini topgan. Darvoqa, yana bir yangilik. Endilikda respublikaning har bir tumanida yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish komissiyalari faoliyat ko'rsatadi. Komissiyalarning rahbarlari, tumanlar hokimlarining yoshlar bilan ishlash bo'yicha o'rinbosarlari va yoshlar ittifoqi bo'linmalari rahbarlari unga a'zo hisoblanadi. Muxtasar qilib aytganda, prezident tomonidan imzolangan, bugun sharhlanayotgan hujjatning asosiy maqsadi yoshlarga qadim Xitoy falsafasida aytilganidek, tayyor baliq berishni emas, balki baliq tutadigan, lozim bo'lganda qarmoqni ham qo'shqo'llab tutqizadigan tutum joriy etishdan iborat. Ya'ni bilmaydimi o'rgatamiz, xohishi bormi sharoit yaratamiz. Xohishi ham, uquvi ham bor, lekin sarmoyasi yetmayaptimi, uni ham beramiz qabiladagi tartib joriy etilmoqda. Toki yoshlar kelajagi shu zaminda, shu yurtda ekanini sezsin, his qilsin. Toki tirikchilik kuyida, har ko'chada uloqmasin. Toki har xil buzg'unchining yetoviga yurib, umrini xazon qilmasin. Ana undan so'ng ulardan biror narsa kutishga haqli bo'lamiz. Katta rahmat. Dastlabki savolimiz yoshlar kelajagimiz jamg'armasi ijrochi direktori Bunyodbek sizga bo'ladi. Yoshlarni tadbirkorlik bo'yicha har tomonlama qo'llab-quvvatlashni kutilayotgan yoshlar kelajagimiz davlat dasturiga asosan nimalar belgilangan? Yoshlarning tadbirkorlik faoliyatida naqadar ta'sir ko'rsatadi? Yoshlarimizda qanday imkoniyatlar paydo bo'ldi? Marhamat. Avvalambor menga yuklatilgan yuksak vazifani uddalash uchun tunu kun ishlashga bor kuch g'ayratimni hamda salohiyatimni ishlatishga va'da beraman. O'ylaymanki, ushbu ishni, ya'ni prezidentimiz tomonidan belgilangan farmondagi vazifalarni hamkor tashkilotlar bilan birgalikda ishlab, rahbar tomonidan belgilangan vazifalarni ro'yobga chiqarishi ustidan chiqamiz deb o'ylayman. Farmonga keladigan bo'lsak, yoshlar kelajagimiz jamg'armasi yosh tadbirkorlarning startaplari, g'oyalari hamda tashabbuslarini ro'yobga chiqarishda ko'maklashish, band bo'lmagan yoshlarni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan mutaxassislarga o'qitish, ularga biznes ko'nikmalarini singdirish hamda yoshlarni ijtimoiy siyosiy ongini, ya'ni faolligini oshirish orqali ularning bandligini ta'minlashga qaratilgan. Bu farmonda yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tashkil qilinishi belgilangan hamda ularning hududiy filiallari, ya'ni tuman shahar filiallari tashkil qilinishi belgilangan. Mazkur hududiy filiallarga tuman shaharlarda ma'lum bir muvaffaqiyatga erishgan yosh tadbirkorlardan tayinlanishi belgilangan va mazkur yosh tadbirkorlar albatta nafaqat muvaffaqiyatga erishish kabi ko'nikmalar, balki boshqa xislatlarga ham ega bo'lishi kerak, ya'ni yoshlarni o'zida jipslashtira olish, boshqarish qobiliyatiga ega bo'lish va ma'lum bir maqsadga olg'a qadam bosgan holatda hammani hamjihatlik bilan olib borish kabi xislatlarga ega bo'lishi kerak. Hozirgi kunda biz yoshlar kelajagimiz davlat dasturida vazifalarni belgilab olganmiz. Bu birinchi navbatda joriy yilning iyul oyida avvalambor tuman shahar filiallariga kadrlar tanlash masalasini qo'yganmiz, sababi rahbar kadrsiz u yoki bu ish albatta bo'lmaydi. Shuning uchun tuman shahar filiallarida joriy yilning iyul oyida rahbarlarni belgilaymiz. Hamda shu yilning iyul oyida hududiy mas'ullar uchun markazlashgan seminar tashkil qilamiz. Ya'ni mana bugun prokuratura, ichki ishlar xodimlari, viloyat hamda shahar tuman hokimlari o'rinbosarlari hamda yoshlar ittifoqining hududiy bo'limlari rahbarlari ishtirokida yoshlar ijod saroyida mazkur farmonning mazmun mohiyati yuzasidan kengaytirilgan o'quv seminari bo'ldi. Albatta bu o'quv seminarlar biz chegaralanib qolmaymiz. Sababi bu farmon konseptual farmon. Bu farmonning mazmun mohiyatini oldin yoshlardan oldin aynan bu farmon bilan ishlaydigan tashkilotlarga, idoralarga, korxonalarga mazmun mohiyatini singdirishimiz kerak. Shuning uchun joriy iyul oyida hududiy kesimlarda ham, ya'ni viloyatlarda, tuman shaharlarda ham seminarlar tashkil qilamiz. Yoshlar tadbirkorligini rivojlantirish komissiyalari faoliyatini tashkil qilamiz. U yerda belgilangan komissiya a'zolari bor va mana shu komissiya tuzilgandan so'ng har bir hududda uyma-uy yurish va aholi bilan uchrashuvlar tashkil etish orqali tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanishni xohlaydigan band bo'lmagan yoshlarni aniqlaymiz va ularning manzilli ro'yxatini shakllantiramiz. Har bitta manzilli ro'yxatni elektron tartibda shakllantirib borib, ular nimaga qiziqadi, nima qilmoqchi, qanday ko'nikmalarga ega,
va kelajakda nima maqsad qo'ygan. Bunalarning har birini belgilangan mezonlarga tushirgan holatda elektron manzil ro'yxatini oldin shakllantiramiz va shu orqali tuman pasportlarini beramiz. Albatta tuman pasportlarini shakllantirishda ham bu yerda 3 xil mezon qilib olamiz, og'ir, qoniqarli hamda qoniqarsiz. Bu mezonlarni endi o'ylaymanki, hurmatli prokuratura organlari bilan hamkorlikda qanday mezonlar ushbu mezonlarga to'g'ri kelishini belgilab beramiz. Mana shundagina mana agar qoniqarsiz hudud bo'ladigan bo'lsa, uni qoniqarli darajaga chiqarishga nima ish qilishimiz kerak? Vazifalarini chora-tadbir dasturini belgilaymiz. Mana shundagina biz qiladigan yoki qilmoqchi bo'lgan ishimiz aniq maqsadli bo'ladi. Farmon bilan bizning jamg'armamizning shakllanish summasi 800 milliard. Ushbu pullarni albatta oqilona, maqsadli va to'g'ri sarflanishi uchun har birimiz javobgarmiz. Farmon bilan tuziladigan komissiyalarga kreditlar yoki imtiyozlar, ya'ni pul mablag'lari berilgandan keyin uni oyma-oy qanday maqsad to'g'ri sarflanganligi, to'g'ri ishlatilganligi va maqsadli yo'naltirilganligini tekshirib boriladi. Eng asosiy masala yoshlar tadbirkorlik coworking markazlari hamda yoshlar mehnat guzarini qurish masalasi ham mazkur farmonda yoritilgan. O'ylaymanki, xudo xolisi respublikamizning barcha tuman shaharlarida qadamma-qadam yoshlar coworking markazlari hamda yoshlar mehnat guzari qurilib, faol tadbirkorlikka, yoshlarni yanada yuqori marralarga intilishga bo'lgan ishonchini yanada yuksaltirishga asos hamda ko'mak bo'ladi deb o'ylayman. Bunyod aka, rahmat. Lekin yana bir savol, mana shu bosqichlardan so'ng qancha yangi ish o'rinlari yaratilishi ko'zda tutilmoqda? Ushbu mablag'larni agar kiritadigan bo'lsa, yaqin 50 mingga yaqin yangi ish o'rinlari tashkil qilinishi belgilangan. Katta rahmat. Yana bir savol, jamg'armaning hududiy bo'limlariga rahbar xodimlar ishga qabul qilinadi va ular kadrlarni qay tartibda tanlab olinadi? Press konferensiya ishtirokchilari, men O'zbekiston yoshlariga murojaat qilmoqchiman. Kimda-kim agar mazkur jamg'armada o'zini ko'rayotgan bo'lsa, jamg'armani rivojlantirish o'zini hissasini qo'shmoqchi bo'lgan bo'lsa, biz albatta ularni tegishli konkurs asosida qabul qilishga va albatta yelkama-yelka hamjihat, bahamjihat bo'lib ishlashga tayyormiz. Tuman hududiy rahbar kadrlar uchun viloyat yoshlar ittifoqi bo'limalariga bersiz, ular shu orqali hujjatlarni yig'ib bizga taqdim qilishadi. Va albatta yana bir bor aytib o'tmoqchiman, konkurs shaffoflik ta'minlash maqsadida konkurs tanlov asosida qabul qilamiz. Adham Ilhamovich, bilamizki, ushbu farmonda savdo sanoat palatasiga alohida vazifalar belgilab o'tilgan. Ana ushbu vazifalarda alohida to'xtalib o'tsangiz, marhamat. Davlat rahbarimiz bu dasturni imzo chekkanlardan so'ng juda katta respublika video selektor o'tkazdilar. Shunda bitta savol achiq bo'lsa ham har bitta rahbarga qo'ydilar. Hozirgacha nima ishni amalga oshirolding yoshlarimizga? Bu davlat dasturi 2018-yilning o'zida 50 mingdan ko'p aniq raqamlar bor, imzo chekilgan ish o'rinlarini ta'mirlashda barcha moliya manbalari 770 milliard so'mdan iborat. U manbalar orqasida 22597 ta biznes loyiha turibdi. Ularni ham yo'nalishlab tumanbay ajratilgan. Qaysi loyihalar Amudaryo tumanida, Qoraqalpog'iston Respublikasida yoki Qo'shqo'pir tumanida barcha 194 ta tumanlarda loyihalarni taxminiyligi belgilangan. Lekin biznes loyiha savdo sanoat palatasiga shu dastur asosida, farmon asosida bizaga yuklanganki, shu biznes loyihalarini bank, tijorat banklari bilan birgalikda biza shu yosh tashabbuskorlarimizga taqdim etishimiz kerak. Biza hozir avvalambor tuman darajasida shu yoshlar kelajagimiz statlarini to'lg'izgan holda o'sha yerda o'zimizni tarafdorimiz, to'g'ri ishni tushunadigan, iqtisodiyotni tushunadigan rahbarlarni o'rgatishimiz kerak. Mana rolikda juda chiroyli gapirib o'tirdi. Bilmaganni o'rgatish kerak, bilganga ko'mak berish kerak. Shuningdek, bizda muhtaram prezidentimiz shu yilning o'zida yoshlar ittifoqiga yaratilgan tizimni tuman darajada qarab tursak, bizda tuman hokimi o'rinbosarlari yoshlar siyosatida o'zini sekretariatdan birgalikda tashkil qilingan. Ikkinchi bizani ko'makdoshimiz bu yoshlar ittifoqini tuman darajadagi rahbarlari. Uchinchisi mana hozirgi shtatlarni to'lg'izadigan yoshlar kelajagimiz fondi rahbarlari tuman darajasida. Bir oyi ichida biz shu 600 ga yaqin o'zimizni rahbarlarimizni
qanday biznes loyihalarini taqdim etish kerak yoshlarimizga. Shu 22597 biznes loyiha bu juda katta. Buni hali taqdim etish kerak. Lekin bu biznes loyiha sartaroshxona bo'ladimi? Yo avtoservis bo'ladimi? Hozir ham bor bu biznes loyihalar. Lekin muhtaram prezidentimizning niyatlari yangi avlodni tarbiyalab, yangi fikrlanadigan, rentabilligi tushunadigan, innovatsion g'oyalarni qo'lga kiritadigan shu yoshlar taqdim etilsa, o'shanda bizda raqobatdosh tadbirkorlarning sinfi paydo bo'ladi tuman darajada. Bittasi endi yoshi o'tgan, mani nazarimda u o'zi ham avtoservisi bor, yosh tadbirkorimiz aytadi, mana shu biznes loyiha asosida men kreditni oldim, shu kreditni men 7 yilda qoplayman, shu kredit asosida har oyda o'zimni 4-ta 5-ta ishchimga palonchi 1.5 million so'mlik oylik maosh beraman, uni mana soliq stavkalari imtiyozli bo'lib shunday bo'ldi, biz konvertda bermayapmiz, o'sha 22597 yoshlarimiz, faqat yoshlarimiz ishtirok etadi. Shularga savdo sanoat palatasi orqali biz biznes loyihalarini taqdim etish va bularni har bir tumanni hayotidan kelib chiqqan holda bank orqali taklif etish tadbirkorlarga. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Xalqaro bankdan vakillaridan birgalikda biz onlayn platforma tuzdik. 1.5 oyda bu onlayn rejimda ishlaydi. Bu direktor uz degani. Ya'ni bu moliya savodxonligini qanday qilib oshirish. O'sha onlayn tizim orqali biz ta'lim sohasini ham rivojlantiramiz. Shunga sertifikat beramiz. Bu yoshlarimizga biz o'ylaymizki, mana Markaziy bankning direktor uz sayt tashkil qilinishi juda katta yordam beradi. Chunki biz 600 ta rahbarni bu yerda markazlashgan holda viloyatlarga o'rgata olamiz. Lekin mana 22.5 mingdan ziyod o'zimizni shu direktor deymiz, rahbarlarni o'rgatish. Albatta, bu IT internet texnologiyasini foydalanishga bu ham savdo sanoat palatasining zimmasiga yuklatilgan. Hammamizga ma'lumki, har yili savdo sanoat palatasi tomonidan yoshlar o'rtasida startap tashabbuslari dasturi asosida ko'rik-tanlov o'tkaziladi. Aytingchi, kelgusida palata startap tashabbuslari singari yana boshqa loyihalarni ko'paytiradimi va umuman palata tomonidan yana qanday yangiliklar yo'lga qo'yiladi? 2017-yilda biz startap tashabbusi g'oliblarini taqdirladik. Bu startap tashabbusi Birlashgan Millatlar Tashkiloti vakolatxonasi bilan va Buyuk Britaniya elchixonasi bilan birgalikda va yoshlar ittifoqini o'tkazgan edik, lekin biz 1.5 yil 419 ta startap tashabbuslarini har bir hududdan biz tanlab oldik. Ulardan 112 tasi mana shu zalga kelib, ularda ham tanlov asosida g'oliblarni topdik. Juda qiziq bo'ldi, ko'rgazma ham o'tkazdik. Lekin biz o'sha paytlarda aynan oliygohlarimiz 78 ta oliygohlardan chegaralanib qolgan edik. Demak, 37 oliygohimiz Toshkent shahrida joylashgan, qolganlari hududlardagi. Qiziqish juda katta edi. Lekin biz bitta narsani o'yladik. Uyushmagan aholi ham xuddi shunaqa tashabbusi bor, shunaqa startap tashabbusdan chiqadigan o'sha yerda o'tirib niyati borlarini biz buni trener asosida o'rgatib, seminarlar tashkil qilib, bu 1.5 yillik tizim bo'ldi. Bu yil muhtaram prezidentimiz tomonlaridan mana yoshlar ittifoqi har bir mahallagacha tushirilgan tizim paydo bo'ldi. Mana alohida innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil qilindi, ularni ham fondlarini foydalanib bu yil biz mutlaq boshqacha keng qamrovli startap tashabbusi tashkil qilmoqchimiz. Bizda juda ko'p intiladigan yoshlarimiz bor. Mana bugunning o'zida Mavlid Hikmat aka aytib o'tadilar, Chilonzor tumanida ham birinchi coworking center ochilishi marosimi o'tdi. Bilasizmi, o'tdi umuman mutlaq boshqacha fikrlashadigan yoshlar qatnashib yuradi o'tdi. Biz bularni chegaralanmaymiz. Har bitta odam, har bir oila tadbirkor deganda o'zini tashabbusimdan chiqadigan barcha yo'nalishlarda qatnashishi mumkin. Lekin biz coworking center, startapda bu kelajakda juda keng asosida bu internet texnologiyasini, IT texnologiya, innovatsiya g'oyalarini ishlatadigan
tashabbuskorlarni bize yoshlarni orasidan tanlab olishimiz kerak. Navbatdagi savolimiz Komiljon Shohdorovich sizga bo'ladi. Farmonda ko'rsatilgan vazifalarning ijrosi qator vazirliklar, idoralar, tashkilotlar tomonidan amalga oshirilishi belgilab qo'yilgan. Va aytingchi, farmon ijrosida Markaziy bankning missiyasi, vazifasi qanday bo'ladi? Jamg'arma tomonidan imtiyozli shartlar asosida tijorat banklariga ajratiladigan resurslar hisobidan yoshlarning istiqbolli loyihalarini moliyalashtirish ko'zda tutilgan. Bu loyihalarga dastur doirasida ishtirok etuvchi 4 ta bank tanlab olingan. Bular Tashqi iqtisodiy faoliyat Milliy banki, Hamkor bank, Xalq bank hamda Ipak yo'li. Ular tomonidan 5 yil muddatga, boya yuqorida rolikda aytib o'tildi, 7% kredit mablag'lari ajratiladi. Bu yerda Markaziy bankning asosiy missiyasi ushbu dasturni amalga oshirilishida dastur doirasida ishtirok etayotgan tijorat banklari tomonidan mablag'larni maqsadli ishlatilishini nazorat qilish, eng avvalo band bo'lmagan yoshlarga imtiyozli kredit mablag'larini hamda mol-mulk lizingini yetib borishini ta'minlashdan iborat bo'ladi. Davlatimiz rahbari tomonidan alohida yoshlarga e'tibor sifatida ajratilgan ushbu mablag'lar eng avvalo band bo'lmagan yoshlarga yo'naltirilishi kerak. Ya'ni bu yoshlar uchun qabul qilindi deb o'zini oldindan biznesi bo'lib turib, yana shu imtiyozli kreditlardan foydalanaman degan ma'noda ota-onasi o'g'li nomiga shu o'g'li yosh bo'ladigan bo'lsa 18 yoshdan 30 yoshgacha yoshdagi o'g'liga o'tkazib berib, yana shundan foydalanaman degan xayollardan nari bo'lish kerak. Bu mutlaqo shu tashabbusi bor, shijoati bor, yuragida o'tin yonayotgan yoshlarga ajratiladi. Joylarda Savdo-sanoat palatasi, Markaziy bank, Xalqaro moliya korporatsiyasi bilan birgalikda moliyaviy savodxonlik kurslari tashkil qilinishi rejalashtirilgan. Bularda asosiy maqsad shu biznesini boshlamoqchi bo'lgan yoshlarga biznesni yo'lga qo'yish, tadbirkorlik sir sanoatlar, tijorat banklari hamda Savdo-sanoat palatasi xodimlari tomonidan batafsil tushuntirib boriladi. Mahalladagi ishsizlar bilan birgalikda eng avvalo xotin-qizlar hamda yosh ayollar eng avvalo jalb qilinishi ko'zda tutilgan. Ularni ham maksimal darajada shu tadbirkorlik faoliyatiga jalb qilish, ularni ham shu daromad manbaini kengaytirishga alohida e'tibor qaratiladi. Komiljon aka, yaxshi, lekin ochiq gaplashilik. Sababi bundan oldin ham yoshlarimizga kredit berilgan, yoshlar tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan yoshlarga kreditlar ajratilishda ma'lum bir muammolarga duch kelgan. Bilamiz, hech kimga sir emas, Yoshlar ittifoqi tomonidan taqdim etilgan sertifikat bilan tijorat banklariga murojaat qilgan yoshlarimizning aksariyati kredit olish olmagan. Endi bu farmondan so'ng qanday mexanizmda ishlanadi Markaziy bank tomonidan? Bu yerda mexanizm savolingiz to'g'ri. Bundan oldin respublikamizda bir necha yillar oldin diplom bilan biznesga ko'plab yoshlar uchun qabul qilingan loyihalar doirasida tijorat banklari tomonidan kredit ajratilardi. U paytlari aniq kredit bo'yicha foiz summasi belgilanmagan edi hamda aniq mexanizm berilishi ko'zda tutilmagandi. Borada faqat Adliya vazirligidan ro'yxatdan o'tgan 2758 sonli nizom bor. Shu nizom asosida kredit ajratilish belgilangandi. Bu hozirgi kredit esa 7% miqdorida, ya'ni qayta moliyalash stavkasini yarmini tashkil qiladi. Muhtaram prezidentimiz tizim yaratib berdilar. Bu hududiy va respublika komissiyalar taqdim etgan holda Markaziy bankka bu biznes loyihalar taqdim etiladi. Birinchi masala. Ikkinchidan, hududlarda, mana tumanlarda hech qanaqa masalasiz yosh tadbirkor kelib, men Sartaroshxona avtoservis, mana xizmat qilmoqchiman desa, kreditga man etilmagan. Lekin 22-23% bergandan keyin, 18% bergandan keyin bu xizmatlarda hech qachon rentabillikni tashkil qila olmaydi. Shuning uchun mana 7% qilganlari u ham juda katta gap. Yoshlarimizda 3-chi masala kafilligiga qo'yadigan garoviga bu shuncha miqdorida garovi bo'lmagan. Shu fond asosida hududiy fondlarini garovligi kafilligini berish imkoniyati bor. Demak, bu tizim undan tashqari bu hamma loyihalari bu dasturnom 18-yilga tasdiqlab berilgan. Katta rahmat. Yosh tadbirkor ishlamoqchi bo'lgan tadbirkor kelishi mumkin, lekin ba'zi bu yosh tadbirkorlarimiz yoki yoshlarimiz aynan nima qilishi, nima yo'nalish olishni bilmaydi. Shuning uchun ham tadbirkorlik qilmoqchimi, ko'nikmaga ega bo'lmas, ko'nikmaga o'qitamiz. Agar kredit olmoqchi bo'lsa, albatta asoslangan biznes loyihani taqdim qilgan holatda komissiyaga. Komissiya albatta uni asosligini ko'rib chiqadi. Shundan so'nggina kredit berish, kredit ajratish masalasi ko'rib chiqiladi. Bu aynan davlatimiz tomonidan ajratilgan pul mablag'larini maqsadli sarflanishiga yo'naltiriladi. Navbatdagi savol Hikmat Abdurahmonovich sizga. Bilamizki, sizning ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p yoshlar kuzatib borishadi, tadbirkorlik to'g'risida maslahatlar so'rashadi va aytingchi, farmonda ko'rsatilgan vazifalar yosh tadbirkorlarga avval uchramagan qanday imkoniyatlarni yaratadi? Yoshlar siyosati, yoshlarning muvaffaqiyati mamlakatni
mamlakatning ichida bo'layotgan islohotlar bilan uzviy bog'liq. Ya'ni qanday davlat dasturi yaratmaylik, agar uni demak umumiy mamlakatdagi bo'layotgan o'zgarishlar bilan taqoslab uni birgalikda ko'rilmasa, menimcha obyektiv bo'lmaydi. Bu narsani nimaga aytaman? Bir yil ichida juda ham ko'p har xil yo'nalishlarda islohotlar ketyapti. Bu narsani hammamiz ko'rib turibmiz. Bu islohotlarni demak konsepsiyalarga o'zimizni takliflarimizni beryapmiz. Xususan o'zim uchun mana yozib o'tdim. Bir yil ichida soliq tizimi, boj stavkalari, undan tashqari demak internet tezligini tezlashtirish, demak qimmatbaho bozor tashkil qilish va uni jadal ravishda demak rivojlantirish. Bundan tashqari qo'shimcha bu notijorat tashkilotlariga erkinlik yaratish. Umuman fuqarolik jamiyatiga yo'naltirilgan harakatlar strategiyasini bir qismi demak fuqarolik jamiyatini yaratish va umuman liberalizatsiyaga qaratilgan. Ya'ni mana hozir aytib o'tilgan islohotlardan tashqari umuman mana oliy ta'lim, demak xalq ta'lim tizimlari, qarang hamma yo'nalishlar bo'yicha tizimli islohotlar ketmoqda. Yoshlar bizning kelajagimiz degan davlat dasturining muvaffaqiyati mamlakatda o'tayotgan boshqa islohotlar bilan uzviy bog'liq. Va albatta mana hozir aytib o'tildi, juda ham ko'p sharoitlar, imkoniyatlar to'g'risida gapirildi. Demak, pul berish va pulni imtiyozli ravishda taklif qilish bu masalani yechmaydi. Agar yoshlarimizga ko'nikmalar, bilim berish mexanizmini yaratmasak. Mana coworking markazlari to'g'risida gapirildi. Men tadbirkor sifatida juda ham ko'p ayniqsa oxirgi payt viloyatlarga chiqyapmiz. Mana yoshlar ittifoqi bilan birgalikda global tadbirkorlik tarmog'ini tashabbusini ichida har bitta viloyatga borib keldik. Yuzlab, kerak bo'lsa minglab yosh tadbirkorlarimiz bilan yuzma-yuz gaplashib, ularning fikrlarini, masalalarini eshitishga harakat qildik va albatta menimcha yoshlarimizga hozir ayniqsa mana ijtimoiy tarmoqlar rivojlanyapti. Umuman globalizatsiya ketayotgan paytda 1000 ta kitob yoki 100 ta kitob bergandan ko'ra bir marta shu amaliy nuqtai nazardan o'zi yiqilib, qoqilib shu narsalardan o'tgan tadbirkor bilan bir soat suhbat balkim qadrliroq bo'layotganini ko'ryapmiz. Bu davlat dasturini menimcha muvaffaqiyatli o'tishiga bir qancha qator o'zgarishlar makroiqtisodiyotimizda va umuman mamlakatimizdagi bo'layotgan o'zgarishlar ham juda ham katta tizimli yordam bo'ladi deb o'ylayman. Umurbek Muhabbatovich, navbatdagi savolim sizga bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi Bosh prokuratura bilan birgalikda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi mablag'larini o'z vaqtida shakllantirish va maqsadli sarflanishini nazorat qiladi. Aytingchi, shu jarayon qanday yo'lga qo'yiladi va yana bir qo'shimcha savol, ushbu farmon ijrosi yuzasidan qanday chora-tadbirlar amalga oshiriladi? Ikkinchi savolingizga birinchi javob beradigan bo'lsam, darhaqiqat farmon yoshlarimizning yillar davomida to'planib qolgan ko'plab muammolarni hal etish uchun keng yo'l ochib berdi. Shunday nazardan prezidentimizning tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan yoshlar kelajagimiz davlat dasturi to'g'risidagi farmon ijrosini so'zsiz ta'minlash muhim ahamiyat kasb etadi. Birinchi navbatda mana ijrosini tashkil etishda tashkil etuvchi mutasaddilarga uni qanday amalga oshirishni o'sha yo'llarni o'rgatishimiz kerak degan masalani qo'ydilar. Darhaqiqat farmonni ijrosini tashkil etish masalalari hozirdan boshlab yuborildi. Yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda o'tkazilgan seminarda ham farmon ijrosini tashkil etish bilan bog'liq masalalar ko'rib chiqildi. Tadbirimizda viloyatlardan bir qator mas'ul mutasaddilar ishtirok etdi. Farmon ijrosini tashkil etish mexanizmlari bo'yicha aniq yo'nalishlar berildi. Farmon qabul qilinish jarayonida farmonda belgilangan vazifalar Toshkent viloyatining Kuchuchuk va Toshkent shahrining Chilonzor tumanlarida sinovdan o'tkazildi. O'sha belgilangan vazifalarni amalga oshirish jarayonida tegishli o'sha vazifalar yuklatilgan mutasaddi idoralar, prokuratura bo'ladimi, boshqa yoshlar ittifoqi, hokimlik va boshqa mutasaddilar bir yetarli ko'nikmalarga ega bo'ldi. Bugungi seminarda ham ega bo'lgan ko'nikmalar bo'yicha farmon ijrosini qanday tashkil etish masalasida aniq yo'nalishlar berildi. Yana bir masala, prokuratura organlari farmon ijrosini tashkil etishda mana aytib o'tildi, joylarda ishchi guruhlar tashkil etiladi. Bu ishchi guruhlarga tuman hokimlari yoshlar siyosat masalalari bo'yicha o'rinbosarlari rahbarlik qiladi. Ular yoshlar muammolarini uyma-uy yurib aniqlab, ularni amalga oshirish bilan shug'ullanadi. Endi prokurorlar bevosita o'sha ishchi guruhlari faoliyatida ishtirok etib, ularni o'sha o'z faoliyatini amalga oshirishga bevosita ko'maklashadi. Bundan tashqari prezidentimiz tomonidan farmonda ham o'sha kecha kuni kecha bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida ham prokuratura organlariga farmon ijrosini ta'minlash bo'yicha aniq vazifalar yuklatildi. Birinchi navbatda farmonda belgilangan vazifalarning mutasaddi vazirlik idoralari tomonidan
muddatda to'liq amalga oshirilishi ustidan nazorat amalga oshiriladi. Shu maqsadda hozirda har bir bandini ijrosi bo'yicha aniq mexanizm va muddatlari ko'rsatilgan, mas'ullar belgilangan nazorat rejasi ishlab chiqilmoqda. O'sha nazorat rejasi tasdiqlangandan keyin uni o'sha har bir bandini ijrosi ustidan alohida nazorat o'rnatiladi. Bundan tashqari qayd etishim kerak, har bir bu farmonni ijrosini ta'minlashga, ijrosini nazorat qilishga prokuratura organlarining barcha bo'g'indagi prokuratura xodimlari jalb etiladi. Bir so'z bilan aytganda, farmonda belgilangan vazifalarni aniq so'zsiz ijrosini ta'minlash uchun barcha choralar ko'riladi. Endi jamg'armaga to'xtaladigan bo'lsak, farmonda jamg'arma tashkil qilish belgilangan, undan tashqari tuman shaharlarda ular filiallari ham tashkil etiladi. Farmonda jamg'arma mablag'lari qaysi manbalar hisobidan shakllanishi aniq belgilab berilgan. Hamda uni nima maqsadlarda sarflanishi ham aniq ko'rsatib o'tilgan. Prokuratura organlari tomonidan hisob palatasi bilan birgalikda o'sha jamg'arma mablag'larni shakllantirish va maqsadli sarflanish ustidan nazoratni amalga oshirish vazifasi farmonda belgilangan ekan, jamg'arma mablag'larni shakllantirish ustidan nazorat amalga oshiriladi. Bu jamg'arma bilan hamkorlikda hisob palatasi bilan birgalikda o'sha jamg'armaga mablag'larni tegishli manbalardan kelib chiqishi tizimli ravishda doimiy nazoratga olinadi. Jamg'armalarning filiallariga mas'uliyatli o'sha jamg'arma mablag'larini bir tiyinniga ham xiyonat qilmaydigan kadrlarni topib tanlab qo'yadigan bo'lsak, o'ylaymanki, bu maqsadli sarflash bo'yicha qo'yilgan vazifalarni, maqsadlarni amalga oshirishni eng bir katta vazifani amalga oshirgan bo'lamiz. Bevosita mana shu dasturni ishlab chiqishda yordam bergan ekspertimiz davramizda o'tiribdilar. Marhamat, ularni sahnaga taklif qilamiz. Marhamat, zalda kimda savol bo'lsa, bemalol spikerlarimizga berishingiz mumkin. Mana yuqorida jamg'armani kadrlar to'g'risida to'xtalib o'tildi. Mana shu jamg'armani rahbarligiga shahar tumanlarida nomzodlar yosh toifasi chegaralanganmi, yo'qmi? Mana shu 30 yoshdan 40 yoshgachami yoki aynan 30 yoshgacha bo'lish shartmi? Chunki bizda aksariyat yosh tadbirkorlarimiz 30-40 yosh atrofida bo'ladi. Keyingi savolim, mana shu jamg'arma tomonidan kreditlar ajratiladi yoshlarimizga. Kredit ajratilgandan keyin o'z faoliyatini boshladi, ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi deylik. Uni mahsulotlarini bozorda qay darajada talab bor? Uni savdosini keyingi faoliyatida bankrotlikka kelmasligi uchun savdosini yo'lga qo'yishni kim zimmasiga oladi? Bu farmonimizda alohida muvaffaqiyatlarga erishgan yosh tadbirkor deyilgan. Mezonlarni ishlab chiqqanimizda yo'q. Aynan albatta 30 yoshgacha emas, 30 yoshdan oshgan ham, lekin muvaffaqiyatga erishgan, hayot o'z o'rnini topa olgan hamda boshqa yoshlarga o'rnak bo'la oladigan, boshqa yoshlarni o'zi bilan orqasida olib keta oladigan odamni qo'ysa, fuqaroni qo'ysa, albatta maqsad muvofiq ish bo'lardi. Ikkinchi savolingiz masalasiga kelib chiqadigan bo'lsak, tadbirkorlik bu o'ziga xos yo'nalish. Albatta, tadbirkorlik tavakkalchilikka asoslangan. Hech kim o'zidan o'zi millioner bo'lib qolmaydi. Albatta, tadbirkorlikda o'zini yiqilishlari, yana bir olg'a marralarga, yuqori marralarga erish davrlari ham bo'ladi. Kredit oldi yosh. Albatta, yosh kredit olishdan oldin, hozir oldin ham aytib o'tdik, aniq bir yo'nalishni belgilab oladi. Biznes reja ishlab chiqadi. Biznes reja ishlab chiqayotgan payt albatta u nima qilayotgan, agar ishlab chiqarish bo'lsa, xoh ishlab chiqarish bo'lsin, xoh xizmat ko'rsatish bo'lsa, albatta olim bozorni o'rganadi. Bozorni o'rganmasdan turib ishlab chiqarish yoki ulbul biznesni yo'lga qo'yish, bu albatta borib inqirozga yuz tutadi. Shuning uchun aynan katta yutuqlarga erishgan tadbirkorlar bilan biznesni boshlamoqchi bo'lgan yoshlar bilan oldin yo'nalishni belgilab olib, siz aytgan masalada oldin yaxshilab biznes ko'nikmalarini singdirib, undan keyingina biznesga qadam tashlash, kreditni olish va kreditni maqsadli sarflash va faoliyatni yanada takomillashtirish masalasini yo'lga qo'yamiz. Savolingizga e'tirozda, nima uchun farmonda 22597 dastur tasdiqlangan? Bu o'z-o'zidan tasdiqlanmaganda, aytaylik, Mo'ynoqda nimaga ehtiyoj bor, Qo'rg'ontepada nimaga ehtiyoj bor, Termizda nimaga ehtiyoj bor? Shundan kelib chiqib dastur tasdiqlangan va ishlab chiqarilayotgan mahsulot yoki ko'rsatiladigan xizmat o'sha hududni bevosita o'rganish hisobiga nima qilingan? Bu yuqorida to'g'ri aytib o'tdilar, Chilonzor va Quyichirchiq bu pilotni tanlab olingan, lekin hududni respublika bo'yicha tumanlarga dasturlarni tasdiqlash jarayoni u faqat ikkita bilan cheklanib qolmaganda, qaysi hududda qaysi xizmat ko'rsatishga ehtiyoj borligi va mahsulotga ehtiyoj borligi hisoblab chiqilib, keyin tasdiqlangan va o'sha raqamga to'xtalgan. Nima uchun 50 mingta emas, nima uchun 100 mingta emas? Xuddi shu savolingizga javob. Ikkinchidan, o'sha 30 yoshgacha bo'lganmi degan savol o'zimni javobim. Yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risida qonunda alohida belgilab qo'yilgan yosh kim? O'sha 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan. Demak, yosh tadbirkor hududda yuqori natijalarga erishgan yosh tadbirkor deyildimi?
30 yoshgacha bu qamrab olingan, lekin o'sha bunyodagan o'zlarining qarorlaridan istisno tariqasida o'sha 35 yoshgacha qabul qilishlari mumkin. Kamchilik bo'lmaydi, chunki 30 yoshgacha bo'lgan tadbirkorlarimiz ham respublikada yetarli darajada. Mana masalan, yosh tadbirkorlarimizda yaxshi biznes reja bor, lekin boshlang'ich badalni to'lashga imkoniyat yo'q. Lekin biznes reja haqiqatda yaxshi. Unda jamg'arma tomonidan qanday yordam beriladi? Shunga aniqlik kiritib ketaylik shu yerda. Bu yerda jamg'arma tomonidan kafillik berish mexanizmi joriy qilinadi. Bu bilasizlar, shu farmon doirasida ko'rsatib o'tilgan miqdori 2 milliarddan ortiq bo'lgan kredit loyihalari bo'yicha loyihani boshqarish milliy agentligi tomonidan ko'rib chiqilib ruxsat berilganda imtiyozli kredit mablag'lari ajratiladi. Shundan kelib chiqqan holda hozir jamg'arma tomonidan beriladigan kafillikki maksimal miqdori 1 milliard so'm atrofida bo'lishi belgilab olingan. Yillik 1% to'lov olinadi ko'rsatgan xizmati uchun. Shu mexanizm tasdiqlansa, buni vazirlik idoralari hali ko'rib chiqish kerak. Bir oy muddatimiz bor. Shu tasdiqlangandan keyin bu mexanizm joriy qilinishi ko'zda tutilgan. Tushunarli, rahmat. Marhamat, kimda qanday savollar bor? Davlat dasturi doirasida olinadigan kreditlar bo'yicha kredit hajmining 50%dan ko'p bo'lmagan miqdorda kafillik berishi belgilangan. Lekin bugungi kunda tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagini bildirayotgan yoshlarimizning garov ta'minoti aksariyatda mavjud emas. Endi risk ham tadbirkor ko'tarish kerak-da. Hammasini davlat ko'tarib bersa, pulni ishlatish bilan ketib qoladi yosh. Qarz baribir ikki qo'ldan chiqadi. Hamma narsani davlat hisobidan amalga oshirish mumkin emas. Endi to'g'ri javobingiz, lekin bu yerda aksariyat yoshlarimiz, hammasi emas, aksariyat yoshlarimizga jamg'arma tomonidan qandaydir amaliy yordam bo'lishi mumkinmi? Amaliy yordam o'zi 50% gacha kredit loyiha kredit summasini 50% miqdorigacha kafil bo'lib bergani shuni o'zi yordam-ku. 5 yilga yana 5 yilga. 5 yilga 12 oy imtiyozli davr bilan beryapti. Yana 50% kafillikni ko'taryapti. Bilmadim, savolni. Marhamat, yana savolda. Hozirgi dastur bo'yicha beriladigan barcha kreditlarni mana tushunishim bo'yicha va borib ko'rganimizda shunga guvoh bo'ldim. Ko'plab ishlab chiqaruvchilar, ya'ni mahsulotni iste'molchiga yetkazuvchi yoki ish bilan ta'minlovchi biznesmenlar uchun asosan kreditlar ajratilishi rejalashtirilganmi yoki masalan ta'lim sohasida o'zini mana universitetlarni bitirgan, aslida lekin ishsiz hozirda. Diplom sohasi masalan ta'lim berish, ingliz tili yoki tarix yoki boshqa yo'nalishlar. Mana shu o'quv markazlari uchun ham beriladimi shu kreditlar? Nafaqat o'sha ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan yo'nalishlarga xizmat ko'rsatish o'sha dasturni qarab ko'rsangiz, dastur orqasi farmonni qarab ko'rsangiz, farmonga ilova bilan tasdiqlangan dasturda ko'rsatib o'tilgan o'sha yerda farmon bilan tasdiqlanadigan coworking markazlarini ham davlat xususiy sherikchilik asosida quriladi-da. O'shalar ham tadbirkorlik subyektlari. Masalan, u yoqda ham o'sha xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, o'quv markazlari bilan shug'ullanish yoki boshqa xizmatlar bilan umuman xizmat ko'rsatishning qaysi yo'nalishi bilan shug'ullansa ham bu dasturga kiritilgan, qamrab olingan hammasi. Marhamat, yana savolda. Tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lsa, aynan qanaqa hujjatlar to'ldiriladimi yoki masalan loyihasi, masalan viloyatlarda yuradigan bo'lsa, tumanlarda yuradigan bo'lsa, ular yangi loyihalar, yangi proyektlar bera olmasligi mumkin. Oddiy tadbirkorlik, masalan savdo yoki boshqa nima ochmoqchi bo'lsa, shular ham qabul qilinadimi? Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilinishi kerak bir oy muddatda. Jamg'arma tomonidan ajratiladigan kreditlarni ishlatilishi bo'yicha qaysi maqsadlarga ishlatiladi? Aytib o'tish kerak, bu yerda umumiy ovqatlanish, savdo obyektlarini qurish va shu kabi yo'nalishlar qamrab olinmagan, ya'ni savdo faoliyatiga kredit ajratish ko'zda tutilmagan. Endi savolingizga kelib chiqib o'tadigan bo'lsak, o'zini hali biznes loyihasi yo'q bo'lmagan yosh nima qilsa bo'ladi degan ma'noda beryapsizmi savolni? Boya aytib o'tdi, yoshlari coworking markaziga boradi, qayta o'qitiladi, biznes ko'rikmasi yaratiladi, boshqa yo'nalishda faoliyatini davom ettiraveradi. Xuddi shunday. Umuman hech narsadan xabari yo'q, lekin biznes qilishga ishtiyoqi bor yosh mana shu komissiyaga murojaat qilgan taqdirda u belgilangan ro'yxatdan so'rovnomani to'ldirgandan so'ng ro'yxat shakllantirilgandan keyin buni hali mexanizmi ishlab chiqiladi, o'qish mexanizmi. Bu yosh bilan bevosita ishlanadi. Hozir to'g'ri aytdilar hamkasblarimiz, yuqorida ham aytdik. Unga biznes ko'nikmalari singdiriladi. Albatta, bu yoshni o'ziga ham bog'liq. U ko'nikmani qanchalik qabul qilish, qabul qilinmasligiga. Umuman kichik biznes va innovatsion loyiha bir-biridan juda ham katta farq qiladi. Buni mendan ko'ra yaxshiroq tushunasiz, lekin butun dunyoda innovatsion loyihalarga foizsiz kreditlar ajratiladi. Chunki bu loyihalarning riski katta.
Bizda ham mana shu aynan yo'lga qo'yilayotgan dasturda innovatsion loyihalarni risklarini baholash tizimi bormi, mexanizmi ishlab chiqilganmi? Farmonda ham alohida ko'rsatib o'tilgan shu savdo sanoat palatasiga shu o'tgan yillarda tajribalar inobatga olinib, bevosita ajratilgan moliyalashtiruvchi tijorat banklari hamda o'sha qiymat 2 milliarddan ortiq loyiha boshqaruv agentligi bilan birgalikda maxsus biznes loyihalar ishlab chiqiladi. Bu jarayonda o'sha sizda oldingizda qo'rqayotgan narsa, ya'ni risk hammasi o'sha biznes planda aks ettirilgan bo'ladi. Agar innovatsion proyektlarni amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan yoki startaplarni amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan loyihalar bo'ladigan bo'lsa, o'shalarning biznes rejasi boshqa ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan biznes rejalardan aynan siz nazarda tutayotgan jihati bilan farq qiladi. Ya'ni qanchalik ertaga o'zini natijasini beradi, necha yildan keyin beradi, ular hammasi o'sha biznes planda o'zini aks ettirgan bo'ladi va o'sha baholash, siz nazarda tutayotgan baholash mezonlari qamrab olingan bo'ladi o'sha biznes rejalarda. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha doimiy o'sha biz foydalanib kelayotgan shablon shaklidagi biznes rejalar bilan o'sha startap biznes rejalari o'rtasida ancha farq bor. Hammaga bir xil 7%lik imtiyoz bilan beriladimi yo ayrim o'sha men aytayotgan Foresight texnologiyalar asosida ishlab chiqilgan o'sha startaplarga biron bir o'sha foizsiz berish imkoniyatlari ham ko'rib chiqiladimi? Agar mazkur jamg'arma doirasida gapiradigan bo'lsa, bu yerda belgilangan qat'iy stavka bor, 7%. Endi 7%dan boshqasini muhokama qilish menimcha mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bu yerda agar mazkur dastur doirasida kredit olmoqchi bo'lsangiz, minimal kredit stavkasi 7%. Foizsiz startaplarga o'rin yo'q. Farmonda belgilanmagan juda ham katta imtiyoz. Foizsiz kredit bo'lmaydi. Qarz foizsiz bo'lishi mumkin. Qonun kreditni asosiy shartlardan biri, tamoyillardan biri foizlilik degan joyi bor. Foizlilik 0% stavkada kredit berilmaydi. Uni mazmun mohiyati o'zgarib qoladi. Siz aytayotgan uzoq yilga qo'yiladigan investitsiya hisoblanadi. Siz aytgandan kredit berilgandan keyin kredit o'zini o'zi oqlash muddati bo'ladi. Deylik 10 yilmi biznes loyiha tuzasiz, 10 yildan keyin shu 9-chi yildan keyin aytganingizda agar misol qilib oladigan bo'lsak, 9-chi yildan shu 9 yildagi 10-chi yilda butun muddatni qoplash kerak. Siz aytayotgan doirada agar savolingizga tushunadigan bo'lsak, berdim, 5 yil ichida qoplamadi. 0% bersa bo'ladi. U foizda berilmaydi, aniq foiz stavkasi berilgan, o'zini o'zi oqlaydigan loyihalarga beriladi. Innovatsion g'oyalar bo'ladigan bo'lsa, meni fikrim, bu taklifim innovatsiya vazirligi ochilgan, o'sha joyga borib taklifini bersa, uzoq muddatli kredit mablag'lari bo'yicha ajratishga qurbi resurs manbayini top beradigan bo'lsa, o'sha innovatsiya vazirligi orqali siz aytib o'tgan loyihalarni amalga oshirish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Lekin hozirgi pul bu aniq maqsad uchun berilgan. Maqsadi aniq, shu maqsadlarga kredit mablag'lari beriladi. Marhamat, yana kimda qanday savollar bor? Mani savolim asosan Markaziy bank vakiliga. Biz bilamizki, yosh tadbirkorlar yetishib kelayotgan boshqa tadbirkorlarga nisbatan mazkur dastur ijrosida qanaqa imtiyozlar beriladi kredit portfellari taqdim qilinishida? Shu bilan birga 13%lik kreditimizga o'xshagan holda kredit portfeli markazga berilganidan keyingina resurs ajratiladimi yoki hujjat berilgandan keyin avtomatik tarzda kredit ajratiladimi? Siz aytayotgan hozirgi masala har bitta komissiyadan boshlab jamg'arma bank qilinadigan vazifalari belgilab berilgan. Bosqichma-bosqich ravishda qilingan mexanizm hozir ishlab chiqilyapti. Bu siz aytayotgan yosh kelgandan keyin, mana shu narsa bosqich o'tib bo'lgandan keyin farmonni konkret ko'rsatyapti. Agar komissiya tomonidan tasdiqlangandan keyin ijro uchun jamg'arma bilan bankka yuboriladi. Bu komissiyaning qarori bank uchun ham, jamg'arma uchun ham majburiy. Agar kelajakda ma'lum bir sabablarsiz yoki sababga ko'ra pul ajratilmagan taqdirda siz albatta o'sha komissiyaga birinchi navbatda yoki boshqa yuqori turuvchi tashkilot yoki huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlarga murojaat qilishingizga huquqingiz bor. Boyaga siz aytgan 13%lik kredit to'g'risida to'xtalamiz. Xabaringiz bor. Xalq banki jamg'ar boriladigan pensiya ta'minot tizimi mablag'lari hisobidan yosh tadbirkorlarga tijorat banklari tomonidan 13% miqdorida kredit mablag'lari ajratish bo'yicha ishlar amalga oshirilgan edi. Bu borada respublikamiz hududlarida yoshlar ittifoqi tomonidan loyihalar saralab olinib, tijorat banklariga yo'llanma sifatida berilgan sizlar tavsiyanomalar bilan bu 13%lik kreditni bu hozirgi davlat dasturi doirasida ajratiladigan kreditdan farqi shundaki, bu davlat dasturida 7% 5 yilga deb aniq ko'rsatilgan bo'lsa, boyaga siz aytgan 13%lik kreditda 3 yil etib berilgan edi. Bu yerda o'zi
tadbirkorga 3% emas, 16% to'g'ri kelardi. 14% jamg'arma boriladigan pensiya ta'minot tizimini loyihada ishtirok etuvchi banklar 14% o'ziga jalb qilib, yosh tadbirkorga 16% beradi. Qolgan 3% farqni kichik biznes tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan kompensatsiya qilib beriladi. Endi boyaga aytgan masalangizga keladigan bo'lsak, ko'pchiligiga kredit mablag'lari berilmadi dedingiz. Sizga bitta gap aytaman. Tijorat banki ham tavakkalchilik asosida ishlaydigan tijorat tashkiloti. U aholidan pulni olib, hisobiga berib, foyda ko'radigan tashkilot. Sizga savol tushdan kelgan ekansiz. Deylik, loyihaga tavsiyonam bergansiz. O'sha tijorat banki tomonidan rentabillik darajasi past yoki kelajakda o'zini oqlamaydi degani bu bankga majburlab sen bunga berasan degan narsa emas. Haqiqatda o'zini oqlagan bo'lib, tijorat bankini aybi bilan o'sha kredit mablag'lari chiqmagan bo'lsa agar menga ro'yxatini beradigan bo'lsangiz, o'sha Chust tumanidagini Markaziy bank Namangan bosh boshqarmasi birma-bir o'rganib beradi. Sizga ma'lumot ham beradi yozma. Yosh tadbirkorlarni oladigan summasini ma'lum bir ograничение qanchadir 1000 okladgachami yoki 500 okladgachami viloyat banklari o'zi hal qilsa, hali KIF degan atamasi bor bank, to'g'rimi? KIF respublikaga tashlasa, keyin respublika atvet beradi degan masalasi bor. Mani tushunishim bo'yicha ana shu KIF viloyat bankini o'zi hal qilishi mumkinmi shuni? Mumkin, usunmi? Siz aytayotgan narsa bo'yicha hozirgi kunda bevosita shu tijorat banklari filiallarini aynan tuman darajasidagi rahbarlariga ularni kredit ajratishdagi vakolatlarini darajasi oshirib berilgan. Boya ta'kidlab o'tdim sizga, tuman rahbari ekansiz Yoshlar ittifoqini. Bergan arizasi, yo'nalishlari bilan birga menga ro'yxatini bersangiz, men o'sha narsani ko'rib beraman. Hozir siz hammasini nomiga to'liq shular bergan, atkaz bo'lgan yoki rad etilgan deyishga haqqingiz yo'q. Chunki bank ham ko'rib chiqib, qo'liga yozgan berishi ham mumkin. Shuni ko'rish uchun, oydinlik kiritish uchun, boyaga aytib o'tildi, shaffoflik bo'lish uchun. Siz menga ro'yxatini bering, men sizga yozma qilib javob beraman Yoshlar ittifoqini markaziy kengashining o'ziga. Rahmat. Men taklifim shundan iboratki, hozirgi kunda yoshlarga kreditlar ajratilyapti. Uni hisobiga yoshlarda nimani olib kelish va qayerdan olish muammosi tug'ilyapti-da. Yoshlar ittifoqi, savdo sanoat palatasi, tadbirkor sifatida bizni korxona yoki shaxsmi, yosh kuch degan bir lizing kompaniyasini tashkil etib, o'sha lizing kompaniya yoshlarga masalan xohlagan Xitoy davlatidanmi, boshqa davlatdan asbob-uskunalar ishlab chiqarishlarni olib kelib, o'qitib, o'shani imtiyozlar bilan olib kelib, lizingga berishni tashkil qilsa, juda bu katta narsa bo'ladi. Yoshlarga kredit berilyapti, lekin u yoshlar masalan oddiy bizdan talab qilyapti, mix ishlab chiqarish nimani masalan qaysidir viloyatga qo'ymoqchi. Bu keladi Toshkentga, qaysidir narxli tadbirkorlikka keng ajratilgan ustiga qo'yadi. Shunaqa bir lizing kompaniyasi tashkil qilish tashabbusi bildirmoqchi edim. Taklif bu. Taklif bu. Bir narsani xulosa qilish mumkin. Bu mana aytdik tarixiy hujjat bu farmon, konseptual hujjat. Albatta bu farmonni belgilangan vazifalarni amalga oshirish bo'yicha qonun hujjatlari, boshqa hujjatlar qabul qilinadi. Shuni ham bir e'tiborga olib qo'yish lozim. Farmon bu konseptual farmon, to'g'ri aytdilar. Farmondan keyin ushbu farmon ostida boshqa normativ hujjatlar ham qabul qilinadi. Hozir farmonni kelib chiqqan tegishli idoralarga, vazirliklarga belgilangan topshiriqlardan shoshma-shosharlik bilan ayni bo'lim mana shuni berar ekan, shoshma-shosharlik bilan bog'liq bo'lgan o'y-xayollarga bormasdan ozgina vaqtni sabr qilgan holatda kutilsa, ayni albatta bu farmonni ishlab ketadigan mexanizmi normativ huquqiy hujjatda yaqin kunlarda aks topadi. Va albatta yuqorida hozir konferensiya ishtirokchilarim aytib o'tgan fuqaroni komissiyaga murojaat qilishdan tortib, shaffof kredit ajratishgacha bo'lgan mexanizmini ko'rsatib berish bo'yicha hujjat ishlab chiqildi. Hurmatli spikerlar, sessiyamizda ishtirok etganingiz uchun katta rahmat aytamiz. O'zbekiston yoshlari ko'p bo'lgan mamlakatlardan biridir. Shuning uchun ham yoshlarga berilayotgan e'tibor nafaqat milliy, balki mintaqaviy ahamiyatga ham ega. O'zbekistonda bu boradagi siyosat Markaziy Osiyo va boshqa xorijiy mamlakatlar bilan o'rnatilayotgan yangi aloqalarimizda juda muhim hisoblanadi. Chunki O'zbekistonning dunyodagi yangi imijini belgilashda bugungi yoshlar faol ishtirok etishlari muhim. Buning uchun bizga zamonaviy dunyoqarashga ega raqobatchi yoshlar qatlami kerak bo'ladi. Davlatimiz rahbarining mazkur farmoni asosida boshlanayotgan islohotlar mamlakatda ana shunday innovatsion, kreativ yoshlar qatlamini qo'llab-quvvatlashga xizmat qiladi. Albatta, yoshlar muammosi faqat bitta mamlakatga xos bo'lgan muammo emas. Yoshlar ishsizligi va yoshlar jinoyatchiligini barcha mamlakatlarda kuzatish mumkin.
unga qarshi kurashish har birimizning vazifamiz bo'lishi kerak. Xalqaro press klub yaqin kunlarda yanada dolzarb va qiziqarli mavzularda muloqotlarni rejalashtirilgan. Bizni kuzatib boring. Hozircha ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.